Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sizga Chexlandiya multfilmiga taklifnoma olib keldik. O, dahshat-ku. Bu qara, mana buni olib turib ochiladi. Buni demak quloqqa taqib olamiz. Ochib ko'ring, qani. Voy. Shumi taklifnoma? Yo'q, man Ha, bu Sehrlandiya. Soat 18:00 da 25 dekabr kuni. Siz ham borasizmi? Ha, bo'laman. O'sha yerda bo'lasiz. Sehrlandiyada hammanglarni kutamiz, azizlar. Mana, qahramonlik missiyasi, O'zbekiston Milliy kino san'ati saroyi. Bu o'sha eski Panorama, Alisher Navoiy. O'sha yerda bo'lar ekan. Soat 18:00 da 25 dekabr kuni taklifnoma berishdi. Rahmat kattakon. Hammanglarni taklif qilaman. Bu o'yinchoqlar bolalargami? Ha. Zo'r, xo'p. Bu раскраска, bu kitob. Раскраска ni bo'yaymiz bolalar bilan o'tirib. Bu kitob o'qiladi, a? Ha, o'qiladi bu kitob. Missiya, o'yinchoqlar, oho. Bu har bir qahramonlarimiz. Ha, bular chiqadi shu yerda. Ha, multfilmda chiqadi. Ha, bo'l, buni kalitlarga ilib qo'yamiz uyga. Uy kalitlarga ilib qo'yamiz. Har bitta bolalarimizga bittadan bersa, oyisiga, adasiga, hammasiga yetar ekan. Rahmat kattakon. Hammanglarni kutamiz 25 dekabr kuni soat 18:00 da o'sha Milliy kino san'at saroyida. Ha. Kelinglar. Shahram ham boradi. Kelinglar deb qo'y. Kelinglar.